Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga juda ham bir ajoyib xushxabarni aytaman. Sababi bugundan boshlab xususiy pochtalar o'z faoliyatini qaytadan boshladi. Ya'ni faqatgina shahar markazlarida bo'lsangiz, telefonlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Bu manzillarni qayerda BTS pochtalar borligini Telegram kanalimizga obuna bo'lib, izohiga o'tganingizda xarid qilish manzillari degan manzillar bor. O'sha manzillarga siz yaqin bo'ladigan bo'lsangiz, xohlagan telefoningizni xarid qilsangiz bo'ladi. Yetkazish sanasi siz to'lovni qilganingizdan so'ng 1 kun yoki 2 kunda yetib borishi mumkin maksimal darajada va juda ham cho'zilib ketgan holatda, ya'ni bu holatlar shanba yoki yakshanba kunlariga to'g'ri kelib qolgan holatda 3 kunga cho'zilishi mumkin. Undan uzoq vaqtga xudo xohlasa cho'zilmaydi. Bunga amin bo'lishlaring uchun BTS pochtani manzillari bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib, biz narsa aytsak qanchada yetib keladi, qanaqa tartibda ishlaysizlar deb tekshirib ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Keyin xarid qilish manziliga kirganingizda barcha qoidalar yozilgan. Aldanib qolmaslik uchun, chunki bizning pasport nomerlarimiz, barcha qoidalarimiz, dokumentlarimiz qanday ishlashimiz haqida tartib bilan yozib qo'yilgan. O'sha narsani o'qib, barcha telefonlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Hozirda bizda bor telefonlarni sizlarga ham kommentariyani eng tepasida turibdi. O'sha kanalda barcha ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Qanday bog'lanish, hamma narsalarni yozib qo'yganmiz va rassrochkaga olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, faqatgina karantindan keyin bo'ladi. themarket.uz internet portali orqali kirib ko'rsangiz, o'sha yerdan registratsiyadan o'tkazib, hamkorlikda tuzib olamiz. Hamda viloyatlar bo'ylab kelajakda karantindan so'ng rassrochka, ya'ni kredit yoki rassrochkaga ham telefon olsangiz bo'ladi. Do'stlar, shu narsani ham aytib o'tishim mumkin. Yana qanday savollaringiz bo'lsa kommentariyaga yozing. Iloji bo'lsa Telegram kanalimizga a'zo bo'lib, o'sha yerdan savollar yo'llasangiz, do'stlarimiz, sheriklarimiz ham sizlarga javob berishga harakat qilamiz barcha jamoamiz bilan. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Telefonlarni zakaz qilinglar do'stlar. Hammaga rahmat.